Notback videoda, do'stlar, biz PUBG'dagi hamma mototsikl, hamma narsani, hamma mashinalarni minib 10 dan baho qo'yamiz. Videomiz yoqsa, videoga like bosib obuna bo'ling. Do'stlar, bo'lmasa birinchi mana skuterchadan boshlaymiz. Voy, yomon qiyin ekan. O, baland baland hammasi sakrash uncha. Umuman boshqarish umuman bo'lmaydi. Bunga biz qo'yamiz 10 dan 0 qo'ydim. O'zlari kommentariya nechi qo'yish kerakligini yozib ketinglar qani. Sizlar nechi qo'ygansizlar? Братишка, mototsikl endi bir minib ham bo'lmay qoldi-yu. Qanday ishlayapti. Voy, joy olib qo'yaylik. Endi esa mana bu mototsikldan tez tushib, mana ketsa, mana ikkinchi 05imizga o'tamiz. Bu mototsiklda mototsiklimiz zo'r qanaqadir haydaydigan yoqdi hozir. Yoqdi bu mototsikl. 05 dan yaxshiroq ekan. Lekin buni burish, ancha boshqarish qiyinroq ekan. Bunga man 10 dan voy 9 karra 5 qo'yaman. Voy. Yomon. Yomon botdi, og'ir botdi. Yorimni o'zi nima qilyapti bo'ldi. Negerlar ko'raylikchi. Endi anayoqqa qancha yetib borishga uzoq bo'lsa, hozir yetib borgandan keyin videoni qo'shaman. Do'stlar, mana yetib keldim. Endi mana qor mototsikl. Bu qanday ekan? Normalniy, normalniy. Buni burish unisidan ham qiyin ekan. Lekin bo'ladi. Unga man 10 dan 2 qo'yaman. Bunday kuchli endi bo'lmaydi, chunki mana bachganicha voy bechora yonib ketdi. Bitta o'qim chidolmaydi. Bir tezligi ham yo'q, burilishi ham yomon. Qarang. Bunga 10 dan 3 qo'yaman. Mana bu mototsiklchada buni ikki o'qqa chidayotgan qani. Sinab ko'raman. Yonib ketamiz. Ikki o'qqa to'g'ri qilaman. Ko'rishcha bir tom yaxshi, yopiq ekan, yaxshi, lekin tezligi bo'lmaydi. Jalali haydab ketamizda. Daryo toshin, suvlar to'lqin, mototsiklchaman buzuq ekan deyishadi. Shunaqa qilib shunaqa qilib shu bolani qo'shig'ini aytib ketaveramiz. Uchi, o, buni qaranglar. Mana u boshqa gap. Unga man 10 dan 2 qo'yaman. Chunki tezligi yomon. Mana unga man 10 dan 5 qo'yaman. Uy! Dang! Mana uni ichidan ham o'tib ketdi mana bunaqa bot. Bu ham 2 zarba bunisi. Bechora. To'rtta g'ildiragini ham yorib qo'yaman. Man shunchalik beshafqatmanki, bu mototsiklni man oldim. Ha, beshafqatligimni oldi, hech narsa emas. Endi neger deb balonni teshib ketay. Endi esa bonuni haydaymiz. Mazza-yu bo'ldi. Miskinchasini qaranglar. Man bunga 10 dan 8 ball qo'yaman. Ham tez, ham chiroyli, ham qulay. Endi do'stlar 20 ballga o'tamiz, ya'ni 20 balldan qo'yamiz. Qani endi buni ballonni yorilish dedik. Lekin xuddi boyagidek. Mana o'qib qo'ydi. Buni nechta o'qib yorilar ekan? Hammasi o'zi shunaqa ekan. Mana menga juda yoqadigan mashina. Chunki uni tomi ham yopiladi, hammani. Bu mashina menga yoqadigan tomoni, mana tom yopiladi bitta qilsa. Bundoq qilsa ochiladi, yoqadi menga, shuning uchun men bunga 10dan 10 ball qo'yaman. Endi 20 ballga o'tamiz. Agar hozir 10dan 10 qo'ydim, aslida men bunga 20dan 12 qo'yardim agar iloji bo'lganda. Qani, bu balon teshilishi tezligi buni nechta o'qi? Ha, mayli. Mana bu esa, do'stlar, ikkita o'qsi, ikkita balon haydab ko'raman. Qanaqa yurar ekan. Shu ham yuryapti, bo'ldi. Bunga chidamliligi va yaxshiligi uchun men bunga 20dan 3 qo'yaman. Chunki, do'stlar, bu o'zidayam bor yo'g'i ikki kishi oladigan bo'lgani uchun menga uncha yoqmaydi bu mashina. Bu mana bu yerga uramiz buniyam. Bittadan otib qo'yamiz. Mana Molxo'yni zo'rlari yetib keldik. Buni qaranglar, do'stlar, chiroyli. Va borib anavini urib ko'ramiz, qani ichida ekan. Mayli, mana yerdan asta ketdi. Chiqib, tushib ketding. Ha, mayli, xullas, do'stlar, mana qaranglar, bunday yuramiz. Bundoq qilib, bunday qilib tushamiz. U mana uni haqiqiy mashina desa bo'ladi. Mashina bo'lsa, ana shunday mashina bo'lsin-da. Duo qilib qo'yinglar. Dang etgan bittasi uramiz. Zanjir reaksiyasi qilyapmiz, ya'ni bundan oldin mana bu, undan keyin bu, undan keyin ballonlar yorilmagan ekanchi. Bir tomonlar полный ballonli, bir tomonlama esa полный qo'yaylik, chunki, do'stlar, men bu mashinani umuman PUBGda ko'rmaganman. Buni ham, mana uni ko'rganman, buni ham ko'rganman. Avtobusda ham haydar ekanmiz bu yoqqa, bo'ldi. Oxirida aeroplan va mana unisi nima bo'ldi? Mana yerga qayig'i ham bor ekan. Do'stlar, ko'ryapsizlar, judayam qiziq video chiqyapti. Bu videoga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Unday bo'lsa, biz mana Labomi, o'shanaqa haydaymiz. Ketdik. Ana odam manyaklar bor, o'shanalar bittasiga uramiz. Alloh. Ay, ko'ryapsizlarmi? Endi bu yerdan burilib, gazni bosib yuramiz, bo'ldi. Uzr, ketdik. Bo'ldi. Ketdik. Xo'sh, mana bunda buril, yaxshi. Men bunga 20dan bag bo'ldim hozir. Men bunga 20dan 11 qo'yaman. Yoki 10, chunki bu endi menga yoqmadi, unchalik yoqmadi. Xo'sh. Voy, yana bitta zanjir reaksiyasi uchun tanildi. Xitoy devorini mashina bilan qilish. Bunaqa g'alati g'oya faqat mani miyamga keladi. Bo'ldi, mana. Bu mashina. Ketdi. Bu mashina gap bo'lishi mumkin emas. Baribir bu mashina haydash yoqmadi menga. Men bunga 0 qo'yaman. 10dan umuman 0. Mana unisichi, agar sana menga yoqmasa, bo'lsam o'tib portlatib tashlayman. O, bunisi boshqa gap. O'zi bilan 4 kishini sig'diradi. Signali ham zo'r. Mana. Ketdi yo'lg'a bilan. Mana, do'stlar, mana shunaqasiga yana bir marta uramiz. Buni hammasidan bolangiz chiqib ketdi. Voy, bo'ldi, lekin mana bu bechora portladi. Ammo bu mashina o'zim ko'rganman, tezligini ham, hamma narsasini bilaman, shunga tinchgina chaqqa to'xtatib, unga tortib. Ikkita o'tib ko'ramiz, chunki bu ham mana shu yerdan bitta ham mashina turmaydi. Man tiqishtiramizda bitta, bitta, ha. Ana endi bolalar, buni ham ko'rganman. Bu ham menga uncha yoqmagan. Shuning uchun tinchgina buni ham olib qolib tiqib, buni ikkita ballonni yorib qo'yamiz. Tezroq, do'stlar. Mana avtobusni haydab kelish kerak ekan. Voy, onasini yemsin, oltita ekan bu. Eng orqa oldiga buyruq, mana shu avtobusni oldim. Maniki endi. Mana avtobusim bundan, hoy, mindiraman odamlar, eshitdim ham demanglar, eshitmadim ham demanglar. Mana avtobus sotib oldim, xullas, endi kalit maniki. Xullas, bu avtobusimni asta-asta probkali joyga tiqib qo'yamiz. Ya'ni agar ana bo'ldi, ko'rdinglarmi, qanday tiqa olaman. Ana ko'rdinglar, ko'rdinglarmi, bo'ldi, mana shunaqa tiqa olaman. Vau, do'stlar, buni qaranglar. Ух ты, bu tank, Terminatorni mashinasi bo'lsa kerak. Vo, he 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 he. Man bunga 20dan 20, avtobusga esa 100dan 10 qo'yaman. Nima deydi? Ya bo'lmadi, nima bo'ldi? Man o'q otamanmi bu yerdan? Oh, o'q otaman. Oh, mana bo'ldi. Aytdim, nechi qo'ysam o'ndan. Mana. Eng istamli mashina mana shu bo'lsa kerak. Xullas, do'stlar, bolalar, mana shu mashina ham 20dan emas, 100dan 100 qo'yaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Mana unga esa 20dan 30. Eng istamlilardan bittasi mumkinmi? Mana endi uni. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.